Қадірлі тамошабинлар, ассалому алейкум. BBC Өзбек қызметінің нәбәттегі мирос дәстуріге хуш келіпсіз. BBC Өзбек қызметі яқында бір мақсус лойханы амалге ошырды. Ушбу лойха Маркази Осиодегі бір-бірге қошны дәвләтлер, яни Афғанстан, Өзбекистан, Қазақстан, Түркменістан, Таджикистан ва Қырғызстанның бір-бірләрі білән алоқалары. Chegara osha savdo miqyosi, qaysi sohalarda hamkorlik rivojlanmoqda va qaysi sohalarda hanuz muammoli qolayotgani masalalariga e'tibor qaratadi. Qozog'iston Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisod, eng katta hududli mamlakat. Turkmaniston dunyodagi eng yopiq va yakka hokim boshqaruv kuchli davlatlardan biri. Qirg'iziston uzoq yillar Markaziy Osiyodagi demokratiya orolchasi deb ataldi. Avtokrat qo'shinlari nazdida beqaror o'lka. Tojikiston tarixiy va madaniy jihatdan O'zbekistonga eng yaqin mamlakat, biroq uzoq yillar ikki qo'shni aloqalari mintaqada eng sovuq ham edi. Afg'oniston urushlardan charchagan Bugun Taliban nazoratidagi yakkalangan mamlakat. Lekin O'zbekiston Taliban Afg'onistoniga ham peshvoz chiqmoqda va ochilmoqda. Ushbu loyiha mualliflaridan biri hamkasbim Rustam Qobil va hozir men bilan studiyada. Rustam, avvalambor men shuni so'ramoqchi edimki, Markaziy Osiyo davlatlari hamisha bir-birlari bilan hamkorlik qilib kelishgan, istashadimi yo'qmi, jo'g'rofiy nuqtai nazardan bu ular uchun qandaydir ma'noda majburiy bir narsadek. Lekin nima uchun O'zbek xizmati aynan hozirda ana shu masalaga e'tibor qaratdi? Demak, Shuro ittifoq qulagandan keyin Markaziy Osiyo davlatlari bir mamlakatda bo'lishgan, ammo ular bir-biridan uzoqlashish davrini boshdan kechirishdi. O'tgan chorak asr davomida bular aytganingizdek bir-biriga juda bog'liq edi, lekin bular uzilish paydo bo'ldi. Masalan, deylik, yagona barqa enerji tizimi bor edi. Bu uzildi. Mamlakatlar o'rtasida suv ta'minoti borasida, enerji, gaz, barq ta'minoti borasida kelishmovchiliklar paydo bo'ldi va tobora ular bir-biridan uzoqlasha boshladilar. Masalan, O'zbekiston va Turkmaniston Rossiyaga u qadar ham do'stona davlat emas edi Islom Karimov davrida, lekin Tojikiston va Qirg'iziston masalan ko'proq Rossiya bilan yaqin bo'lgan mamlakatlar sanalardi. Ya'ni bu umumiy ma'noda bu mamlakatlarning siyosiy nuqtai nazardan ham uzoqlashishlarini ko'rsatayotgandi, iqtisodiy uzilishlar paydo bo'layotgandi. Ammo O'zbekistonda Jumhur rais Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan birinchi ishlardan biri bu qo'shnilar, hamsoyalar bilan ahvolni, munosabatlarni yaxshilaymiz degan bir shior bo'ldi desa bo'ladi va bu yo'lda jadal harakatlar boshlandi. Ya'ni masalan Tojikiston bilan o'rtada viza tizimi bor edi. O'zbekiston o'rtasida viza tizimi bekor qilindi. Tayyoralar ucha boshladi, havo parvozlari yo'lga qo'yildi. Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasida, demak, har doim tanglik bo'lgan, chegara osha, demak, turli voqealar sodir bo'lgan, suv masalalarida kelishmovchiliklar bo'lgan, bular hal bo'la boshladi. Qirg'iziston ichida qolgan O'zbekistonning, demak, ulusvorliklari bor edi. Sux bor, Shohimardon bor. Bularda yashayotgan o'zbekistonliklar atrofdan butunlay Qirg'iziston bilan o'ralgan. Ular katta O'zbekistonga kelishga qiynalishardi. Bu masalalarni hal qila boshladi va eng asosiysi, demak, iqtisodiy munosabatlarni, siyosiy munosabatlarni kuchaytirishga, Markaziy Osiyo bir-biriga qarshi davlatlar, uzoq davlatlar emas, yaqinlashayotgan mamlakatlar iqtisodlarini, demak, birga yurgizishga va qandaydir bir geosiyosiy nuqtai nazardan ham yagona bir kuchga aylanayotgan mamlakat sifatida, mintaqa sifatida demak, ko'zga tashlana boshladi. Va shu qatorda, demak, Qozog'iston juda ulkan mamlakat, iqtisodiy yirik mamlakat, lekin Tojikiston va Qirg'iziston kabi kichik mamlakatlar ham bor, iqtisodlari unqadar katta emas. O'zbekiston aholisi katta, iqtisodi, demak, o'ziga xos o'rtacha iqtisod sanaladi mintaqada, lekin shunga qaramasdan iqtisodi rivojlanish imkoniyatlari katta mamlakatlardan biri. Turkmanistonni oladigan bo'lsak, demak, dunyodagi eng gazga boy mamlakatlardan biri, lekin eng yopiq mamlakatlardan biri. Afg'oniston Shuro davlatlari tarkibida bo'lmagan
bo'lmagan, lekin mintaqaning qo'shnisi, hamsoyasi va O'zbekiston uchun bu geostrategik jihatidan, yo'l, logistik nuqtai nazardan juda muhim mamlakat sifatida ko'rilardi. Kechirasiz, mana shu Afg'oniston masalasiga alohida keyin to'xtalib o'tamiz, lekin bu masalaga ko'chishdan avval siz hozir aytib o'tdingizki, mana shu mamlakatlarning o'zaro aloqalari va ba'zi muammoli sohalari hal qilinib boshladi. Agar Islom Karimov davri bilan solishtiradigan bo'lsak, hozirgi aloqalar ne qadar ilgari siljigan deb ayta olamiz? Bilasizmi, ochig'ini aytganda yer bilan osmoncha farq qiladi deyish mumkin. Chunki marhum Islom Karimov davrida o'zim Qirg'izistonga, Tojikistonga borganman. Qozog'iston borganman. Sizga qanday munosabat qilishlarini ko'rganman o'zbekistonlikman desangiz, chunki u paytda aloqalar haqiqatda yomon edi. Chegaralar deyarli yopiq edi. Odamlar noqonuniy borib kelishga intilishardi. Juda ko'plab minglab odamlar o'ta olishmasdi chegaradan va viza tizimlari joriy qilingandi. Bu masalan oilalar bir-biridan ajralib qolib, qarindoshlar bir-birini ko'ra olmay qolgan vaziyat ham bo'lgan. Xuddi shunday vaziyatlar bo'lgandi. Odamlar, demakki, yillar, biz bilasizmi, 20 yillar haqida gapiryapmiz. Demak, O'zbekistonda Farg'ona viloyatida bir qirg'izistonlik ayol bilan suhbatlashdik. Demak, qirg'izistonlik O'zbekistonga kelin bo'lib tushgan 25 yilcha avval va 20 yil davomida uyiga bora olmagan. Avvalda endi ochirda turar edik, yosh bolalari bilan yig'lab, qari onalarimiz, otalarimiz qiynab yiqilgan kunlari ham bo'lganda, endi azobini endi aytishga endi nimayu endi rosso qiyinchilik bo'lgan. Aza bor, kimdir qazo qiladi, to'y bor, yaxshi kun bor, yomon kun bor, borib kela olmaganman dedi. Hazillashib aytadi, shu dedi, qohida o'ylardim, nima uchun ham O'zbekistonga kelin bo'lib tushdim, Qirg'izistonda kimgadir turmushga chiqavermaymanmi deb o'ylardim dedi. Mana hozir demak, Mirziyoyev qudratga kelishi bilan O'zbekiston fuqaroligi berilgan, O'zbekiston vatandoshi. Demak, hozir shunchalik tez-tez boramanki, uydagilarim nega buncha tez-tez borasan deb aytishadi. Ha, endi 20 yil bormaganimni chiqarishim kerak-ku deb rosa qatnayman. O'zi aslida 1 soatlik yo'l uyim. Lekin 20 yil borolmaganman dedi. Bilasizmi, hozir endi yaxshi yakun topayotganini ko'rish mumkin, lekin yuzlab, minglab ayollar mana shunday qiyin ahvolda qolishgan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston o'rtasida xususan. Va yuzlab ayollarni, demak, hattoki bir necha yillik turmushi bor, bolalari bor, fuqarolik bermagan, yashash huquqi bermagan, chiqarib yuborgan holatlar bor. Oilalar haqiqatdan ajratilgan holatlar bor. Ya'ni insoniy nuqtai nazardan juda qiynalishgan. Bizning mahallada endi 5-ta, 5-ta edik, o'sha Qirg'izistondan tushgan. Shu inostranniy pasport bor edi, yer. Shu O'zbekistonda yashashga 5 yilga uchutga qo'yib yashardik. Ilgari SSR pasportdan kelganmizda. SSR pasportki mustaqil bo'lgandan keyin yo'q bo'lib ketdi. Qirg'izistondan uchutimiz chiqqan, bu yerga qo'yilgan O'zbekistonga. Barbin chetga chiqarmas ekansiz. Pasport bo'lmagandan keyin to'y maraka ota-onamizni ko'rgani borolmasdik. Ilgar shu yo'l ochiqligida borardik. Keyin yo'llar bekildi-yu, o'shandan keyin bormay qo'ydik-da. Iqtisodiy jihatdan, chunki bu mamlakatlar baribir bir sho'ro ittifoqida bo'lishgan, juda ko'p tomondan bog'liq edi. O'z holicha, demak, o'zi hech qaysi dunyoda hech bir davlat o'z holicha rivojlanishi qiyin. Bu bog'liqliklar uzilishi barobarida ham mamlakatlarning iqtisodlariga ta'sir qila boshladi va aholining turmush sharoitiga ta'sir qila boshladi. Deylik, masalan, suv masalasi. Suvlar shu daryolar shunaqa oqadiki, Qirg'izistondan chiqib O'zbekistonga kiradi. Keyin O'zbekistondan chiqib Tojikistonga kiradi. Tojikistondan chiqib O'zbekistonga yana qaytib kiradi. Keyin Qozog'istonga boradi. Xuddi mana shunday belgilangan, yoki Amudaryo bir Afg'oniston, bir Tojikiston, bir O'zbekiston, bir Turkmaniston, bir O'zbekiston. Mana shunaqa o'tadi. Demak, bu suvlardan o'zaro foydalanish, chegara bordi keldilarni yo'lga qo'yish, qanaqadir shunday qishloqlarga borganmanki, ko'cha o'rtasida sizda bu yoq O'zbekiston, bu yoq Qirg'iziston, aniq chegarachilar yurishadi-da. Akasi O'zbekiston fuqarosi bo'lib qolgan, ukasi Qirg'iziston fuqarosi. Masalan, marhum Karimov davrida borganimda bir-biriga qarab naqa so'rashardi-da, gaplashardi-da, o'tisha olmasdi. Hozir endi ochilgan deyishadi. Yangi chegara maskanlari ochilyapti. Bordi keldi juda oson. Masalan, hozir O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasida chegaradan o'tish uchun hatto pasport kerak emas. Demak, ichki pasport, ichki bir ID kart deyishadi. ID kart bilan bemalol borib kelishyapti odamlar. Hech kim sizga muhr urmaydi. Qo'yasiz, ko'rsatasiz, o'tayapsiz. Demak, insoniy nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, aloqalar anchayin o'zgargan va ilgari siljigan. Lekin mana siz suv taqsimoti masalalarini tilga oldingiz.
Aynan Afg'oniston mana shu suv taqsimoti masalasi borasidan yaqindagina dolzarb masalaga aylandi. Mintaqa davlatlari u yerdagi qurilayotgan kanallar yuzasidan xavotir bildirishdi. Lavhalaringizning bittasi asosiysi desek ham bo'ladi. Mana shu Afg'oniston bilan chegaradosh davlatlar va bu bilan bog'liq mavzularga bag'ishlangan. Ana shu lavhada asosiy e'tiborni nimalarga qaratdinglar yoki sizlarning mana shu jurnalistik tadqiqotlaringizning asosiy topildiqlari nimalardan iborat edi? Bilasizmi, Afg'oniston haqida gapirganda bu kutilmagan voqea bo'ldi, Afg'onistonga O'zbekistonning ochilishi. Demak, Talibondan avvalgi hukumatlar davrida ham O'zbekiston munosabatlarini yaxshilay boshlagan edi. Chunki Afg'oniston har doim muammo sifatida ko'rilgan, xususan sobiq shuro davlatlarida va qo'rquv bor edi. Mirziyoyev kelishi bilan mana shu narsani demak chilparchin qilishga intildi va O'zbekiston vakillari Afg'oniston muammo emas, imkoniyatlar mamlakati biza uchun degan fikrni olg'a sura boshladilar. Buning ortida haqiqatlar yo'q emas, chunki O'zbekiston bugun O'zbekiston va butun Sho'ro Markaziy Osiyosi Avropaga chiqish uchun, tashqi dunyoga chiqish uchun Rossiyaga bog'liq. Rossiya yo'llaridan o'tishlari kerak. Lekin Rossiyaga qaram desa ham bo'ladi. Lekin Afg'oniston bizga yangi yo'l beradi. Afg'oniston orqali biz Pokiston o'tamiz, yoqda Hindistonga chiqishimiz mumkin, ochiq dengizlarga chiqamiz degan bir umid paydo bo'ldi. Bu demak yo'lda yangi motor yo'llari qurish boshlangan, temir yo'llari qurish rejalari katta, demak mana gaz quvurlari o'tkazish masalalari demak hal bo'lyapti. Ya'ni Markaziy Osiyo Afg'onistonni imkoniyat sifatida ko'rmoqda. Kelgan shu kartoshkamiz Pokistondan kelgan. Mana shu kartoshkamiz Pokistondan keladi. Qizil sarı. Oktyabr ayından beri keladi Pakistan'dan. Oktyabr ayından ta maygacha sotiladi bu kartoshka. Bo'ldi, keyin o'zimizdan chiqadigan. Lekin bu iqtisodiy imkoniyatlar asosan to'g'rimi? Shu bilan birga Afg'oniston mintaqaning hanuz eng beqaror davlatlaridan biri bo'lib qolyapti. Ana shu asosda, demak, xavotirlar hanuz armagan, to'g'rimi? Afg'onistondan qaysidir ma'noda beqarorlik mintaqaning boshqa davlatlariga ham sizib kirishi borasida. Bu borada muvozanatni qanday saqlashyapti mamlakatlar? Aslida Markaziy Osiyo mamlakatlari, xususan hozir asosan O'zbekiston va so'nggi paytlarda Qozog'iston ham Afg'onistonga qiziqish bildiryapti. Demak, turli munosabatlarni yaxshilashga intilishyapti. Bu ko'zga ko'rinadi. Ochiqdan ochiq Sho'ro Markaziy Osiyosida va umuman sobiq Sho'ro davlatlarida demak, hukumat siyosatiga qarshi odatda ko'p gapirib chiqishmaydi. Shu jihatdan olganda, demak, rasmiylar bu mamlakatlarda yo'q, muammo bo'lmaydi. Biz Afg'oniston bilan munosabatlarni yo'lga qo'yamiz, Talibon tinchlikni ta'minlashga harakat qilishi mumkin degan bir qarash bordik tuyuladi. Lekin oddiy mardum bilan gaplashganingizda xavotirlar yo'q emas, xavotirlar bor. Oddiy mardum hali Afg'oniston butkul tinchimadi. Hamon demak u yerda turli guruhlar bor, hujumlar uyushtirilyapti onda-sonda bo'lsa-da. Demak, juda qashshoqlik girdobida qolyapti. Demak, g'arb jazo choralari ostida. Qanaqa qilib munosabatlarni yaxshilar ekan biz? Bu yo'llarimiz xavfsiz bo'larmikin, amniyati ta'min bo'larmikin degan qo'rquvlar bor. Va keyin Markaziy Osiyo baribir ancha nisbatan kambag'al, ishsizlik yuqori mintaqa va Afg'onistondan ham odamlar kela boshlashsa bizda ahvol qanaqa bo'ladi degan bir qo'rquv ham bor. Endi bu qo'rquvlarning qaysi birida qandaydir asos bo'lishi ham mumkin, asossiz bo'lishi ham mumkin. Demak, O'zbekiston hozir shu darajada ochilyaptiki, hattoki Afg'oniston bilan O'zbekiston chegarasida demak, erkin savdo hududlari barpo etilyapti va bu O'zbekiston ichida Afg'oniston fuqarolari viza olmasdan kelib, bir necha kun davomida u yerda bo'lishlari mumkin. Biz borib ko'rdik qurilayotganini. Demak, u yer faqat savdo-sotiq emas, u yerda demak, mehmonxonalar bor, yangi restoranlar, ovqatlanadigan joylar, demak, kasalxonalar barpo etilyapti. Kelib davolanishlari mumkin, savdo qilishlari mumkin, dam olishlari mumkin. Bir necha kun davomida vizasiz. Faqat mana shu hududda, kattagina hudud. Keyin yana Afg'onistonga qaytib ketish imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa hududlar barpo etilyapti. Ya'ni bu rostdan kutilmagan voqelik edi. Masalan, demak, umumiy chegaraning borligi qaysidir ma'noda afzalliklar yaratadi. To'g'rimi? Mamlakat ne qadar beqaror bo'lishidan qat'iy nazar O'zbekiston masalan mintaqada hamma Markaziy Osiyo davlatlari bilan chegaraga ega yagona davlat. Bu demak qaysidir ma'noda ham iqtisodiy va ham geosiyosiy qandaydir afzalliklarni yaratadi. Endi Qozog'istonni tilga oldingiz, u ham oxirgi vaqtlarda Afg'onistondagi iqtisodiy imkoniyatlarga e'tibor qaratyapti. Ayni vaqtda Qozog'iston mintaqadagi eng qudratli, iqtisodi eng rivojlangan davlatlardan biri.
Sizning lavhalaringizda mana shu Qozog'istonning boshqa mamlakatlar bilan aloqalarining qaysi qirralari ayon bo'ldi? Bilasizmi, Qozog'iston Shura davrida, demak, O'rta Osiyo sanalgan va Qozog'iston O'rta Osiyoga kirmagan. Ya'ni bu shunchalik yirik davlatki, bu mintaqaga kirmagan. O'zbekiston, Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston O'rta Osiyo sanalgan va Qozog'iston deyishar edi. Keyin Markaziy Osiyo deb e'lon qilishdi o'zlarini va Qozog'iston ichida albatta Turkiy musulmon davlat, lekin shu bilan bir qatorda bir necha million rusiy zabon aholi ham yashaydi. Qozog'iston keyingi yillarda ko'ringan bir jihati, xususan Ukraina urushi manzarasida Qozog'iston Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston, Afg'oniston bu qo'shnilar bilan munosabatlarni yaxshilashga intilayotgani ko'zga tashlanadi. Biz ilgari shu yerda ko'chamiz oshxona bo'lgan. Shoysub bobo oshxonasi. Ilgari bu yerda granitsa bo'lmagan, tamoshna bo'lmagan. Mana mana shu qabristonni tepasida mana Shoysub degan buvamni choyxonasi bo'lgan. Bizga ota buva kasb bo'kas. Uzun buyuk ipak yo'lidan kelayotgan karvonlar, ko'pdan ko'p odamlar mana buvamni choyxonasida qo'nib o'tishgan. Mana endi bizaga o'sha narsa otamam oshpazlik, manam, mendan keyingi ukamam oshpazlikdan anchayin xabarimiz bor. Bolalarim Qozog'iston fuqarosi bo'lganligi uchun men uyoni ham kuragi yerga tegsin demayman. O'zim O'zbekiston fuqarosi kindik qonim bo'lgani uchun bu yoni ham kuragi yerga tegmasin deyman. Albatta Qozog'iston shu paytgacha, demak, jahon iqtisodiga ancha yaxshi ham jahon iqtisodiga ancha yaxshi uyg'unlashgan yoki ko'proq oldi-berdi qiladigan davlat deyishimiz mumkin, chunki Qozog'iston nefti, ya'ni nafti boy, naftga boy davlat, naft sotadi shu nuqtai nazardan. Ammo keyingi yillarda ko'proq janubiy, ya'ni O'zbekiston, Qirg'iziston, Afg'oniston kabi qo'shnilarga yaqinlashishga, demak, moyillikni sezish mumkin Qozog'istonda. Buning bir necha sabablari bor, chunki Rossiyadan xavfsiray boshlagan, Xitoy ham baribir yirik kuch, yirik davlat, munosabatlar o'rtada yaxshi, lekin yirik kuchlar bilan bu mamlakatlar tepa-teng munosabat olib borish qanchalik og'irligini tushunishyapti. Qozog'istonda yer ko'p. O'zbekistonda mana yaxshi ishchi kuchi ko'p. Yaxshi dehqonchilik, chorvachilik va boshqa sohalarni rivojlantirish imkoniyati bor. Faqat bizda nima yetishmayapti hozir? Qo'shni davlatlar bilan aloqalarni juda yuqori darajaga chiqarish uchun yirik global g'oyalar yetishmayapti. Qozog'istonda mana Chimkent viloyati, Turkiston yaqinimizdagi joylarda millionlab gektar yerlar foydalanilmasdan yotibdi. Lekin ikki davlat rahbari kelishsa-yu, Qozog'istondan bir 49 yilga 1 million gektar yer olinsa. Agar yirik va nisbatan rivojlangan Qozog'iston uchun bu ne qadar muammoli bo'lsa, nisbatan kichik va zaxiralari cheklangan, iqtisodi u qadar rivojlanmagan Qirg'iziston kabi mamlakat uchun bu muammolarni yoki bu munosabatlarni ushlab turish va ustalik bilan yurgizish undan ham qiyinroq bo'lsa kerak. Bilasizmi, albatta gapingizda jon bor, lekin boshqa jihat ham bor. Ba'zida katta davlatlar bir-birlari bilan raqobatlashishadi, demak, yaxshi gaplar o'tadi o'rtada, yomon gaplar o'tadi, lekin ko'pincha kichik davlatlar yutib qolishlari ham mumkin deyishadi. Ya'ni shunaqa bir fikr ham bor tahlilchilar o'rtasida. Qirg'iziston albatta kichik davlat, masalan, Qozog'istondek nefti yo'q, O'zbekiston kabi aholisi yo'q, nufuzi yoki Turkmaniston kabi gazi yo'qdir. Lekin Qirg'iziston juda suvga boy, Qirg'iziston va Tojikiston. Va Qirg'iziston kichik bo'lsa ham muhimgina yo'lda joylashgan. Masalan, hozir Chin Janubiy Osiyoga, xususan O'zbekiston va Afg'onistonga o'tadigan temir yo'l qurishni istayapti. Bu albatta Qirg'iziston va O'zbekiston orqali o'tadi va Qirg'iziston muhim o'rin tutadi. To'g'ri, bu hozir turli bahslar kechayapti. Masalan, kim ta'minlaydi, qachon bo'ladi, bo'lmaydi degan, lekin baribir Chinning ham istagi va O'zbekiston va Qirg'izistonning ham istagi, chunki ularning geosiyosiy mavqei yuksaladi. Bu yo'l keyin O'zbekiston orqali Afg'onistonga, shu bilan Janubiy Osiyoga olib boradigan yo'l bo'ladi deb o'ylashyapti va umid qilishyapti. Ya'ni Qirg'izistonning ahamiyati kichik emas. Masalan, Qirg'iziston suv zaxiralari nuqtai nazaridan kattagina ahamiyatga ega. Shunday Tojikiston ham va O'zbekistonning, demak, Farg'ona vodiysi, Toshkent atroflari, bu kabi joylar aholi zich yashaydigan joylar Qirg'izistonga keladigan Sirdaryo suvlariga qaram bo'lib qolgan va
اساساً شو سو ارقالی دیمک قشلا خوجالی زراعت ایکلاری که رواج لانتر شده اقتصاد لارنه و دیمک اقتصاد ایشلب چکرش دخم بینی ارنی کت ده یاش لگی نمی ده کنش لقلمن کتوش یکیم از کتوش کن چاتر یاد بز بلگر یکیم از شون چاتر یاد بز اوه سال یاد بز کیم بالار بار بالار خیلی بیرو بز سو قیم بولی یاد نهایت ده یگرسنگیز کوی از یگرمسنگیز کوی میز سو سوختن گلن Qirg'izistondan endi u yoqda ko'paysa suv bo'ladi, ko'paymasa suv bo'lmaydi. Qiyin nihoyatda. Ahvol chatak, hamma qiynalyapti. Pastimiz yonib ketgan, kuyib ketgan. Markaziy Osiyo davlatlarining o'zaro aloqalarga bag'ishlangan loyiha mualliflaridan biri Rustam Qobil. Ana shu borada qilgan sa'y-harakatlaringiz, jurnalistik tadqiqotlaringizning natijalari haqida gapirib bersangiz. Demak, Markaziy Osiyo mamlakatlari chegaralari va qo'shnilar o'rtasidagi, hamsoylar o'rtasidagi munosabatlar haqida maxsus lavhalar tayyorlaganimizda Turkmaniston bu o'rinda juda katta ahamiyatga egaligini bilardik. Ayni paytda Turkmanistonga borish, yerdan lavhalar qilish oson emasligini ham tushunardik. Masalan, Qozog'iston yoki Tojikiston, Qirg'iziston chegarasiga borgan kabi, demak, borib bemalol suratga tushirish, tasvirga olish, odamlar bilan gaplashish oson emasligini bilardik. Xususan yana bir qiynalgan jihatimiz, masalan, Turkmaniston ichidan bo'lgan odamlar bilan suhbatlashish o'ta og'ir bo'ldi. Buning imkoni ham bo'lmadi deyish mumkin, chunki qo'rquv juda kuchli. Turkmaniston, demak, Markaziy Osiyodagi hudud jihatdan 2-chi yirik davlat, to'g'ri aholi soni jihatdan eng kam, lekin eng gazga boy davlat, dunyodagi eng gazga boy mamlakatlardan biri, ammo Turkmaniston dunyodagi eng yopiq mamlakatlardan biri sanaladi. Va shu holatda, demak, aynan O'zbekiston Turkmanistonni ko'proq Markaziy Osiyo oilasiga tortishga intilmoqda. Ya'ni Turkmaniston bilan ko'proq munosabatlarni yaxshilash, ko'proq Turkmaniston bilan Turkmanistonga ochilish va Turkmanistonni ham ochish, yaqinlashtirishga harakat qilayotgani yaqqol seziladi. Masalan, Jumhur rais Mirziyoyev ilk saylovlarda, intixobotlarda ovoz olgandan keyin birinchi marta qudratga kelgan payt birinchi bo'lib Turkmanistonga bordi. Turkmanistonga bordi, buning ramziy ahamiyati ham bordi va keyin O'zbekistonga juda ko'plab davlat rahbarlari keldi. Hozir O'zbekiston u qadar ham katta tantana bilan har doim ham kutib olavermaydi, lekin Turkmaniston o'z paytdagi prezidenti Jumhur raisini juda katta as-asa va dabdaba bilan kutib oldi. Keyin ko'pchilik savol bera boshladi. Nima uchun Turkmaniston? Faqat gaz uchunmi? Albatta, Turkmaniston gazga juda boy. Turkmaniston gazi Afg'oniston uchun ham, O'zbekiston uchun ham Tojikiston va Qirg'iziston uchun ham asqatishi mumkin va ayni paytda Turkmaniston tranzit yo'l o'laroq ham muhim, chunki Turkmaniston orqali Eronga chiqasiz va Kaspiy dengiziga chiqasiz, Xazar dengiziga va O'zbekiston hozir shu yo'lda ancha muvaffaqiyatlarga erishyapti. Turkmaniston, demak, O'zbekiston Xazar dengizi, Kaspiy dengizi bo'ylaridan, bandargohlardan foydalanishiga izn berayotgani, ruxsat berayotgani haqida xabarlar bor va O'zbekiston yana bir jihati borki, O'zbekiston Turkmanistonda yashaydigan o'zbeklar ko'pligini ham biladi, xususan Xorazmga tutash Toshhovuz viloyatida va demak oldin Chorjoyda hozir Lebap bo'lgan Buxoroga tutash bu viloyatda o'zbeklar ko'p yashashadi. Azaldan qiz olib qiz berishgan, qishloqlar juda zich, bordi keldi bo'lgan va bugun bu jamoalar, bu insonlar ajralib qolishdi. O'zbekiston shuni yaqinlashtirishga intilmoqda. Demak, ayta olamizmi, O'zbekistonning ana shu sohada qo'yayotgan qadamlari, sa'y-harakatlari javobsiz qolayotgani yo'q. Turkmaniston ne qadar yopiq yoki ehtiyotkor bo'lmasin, O'zbekistonning mana shu asta-sekin qo'yayotgan qadamlariga qandaydir javobiy munosabat bildiryapti. Shundaymi? Ham yo'q. Bilasizmi, umumiy katta biznesni olganda, demak, Turkmaniston haqiqatan ham O'zbekistonning, demak, Kaspiy, Xazar dengiziga chiqib, bandargohlardan foydalanishiga ruxsat beryapti degan umidli gaplar bor va ayni paytda, demak, tranzit O'zbekiston, demak, yuk ulovlari Turkmaniston orqali Eronga o'tishiga, yuklari borib kelishiga yengilliklar yaratilmoqda deb aytilyapti. Lekin boshqa tomondan aholi bordi kelsa, odamlar mardumning bordi kelsa juda qiyin. Kichik tadbirkorlar borishi, biznes ochish o'ta qiyin deb aytiladi. Odamlar haligacha viza olishlari kerak va Turkman vizasini olish oson emasligini bildirishadi. Hali hamon yopiq qolayotgan yagona, demak, chegara hududi deb aytishadi. Hattoki Afg'oniston Sho'ro ittifoqida bo'lmagan, lekin Afg'oniston bilan bordi keldi osonroq deyishadi. Viza olib borish yoki kelish, xususan o'zbekistonliklarning aytishlari bo'yicha, lekin Turkmaniston bilan juda qiyin va Turkmanistondan, demak, O'zbekistonga qaytarib yuborilgan ayollar bor. Bunday oilalar bilan
uch demak hikoyalarni eshitganmiz. Birinchi yil yashagan, lekin fuqarolik ola olmagan, bolalari qolib ketgan, eri qolib ketgan, bu yoqqa o'tgan, oilalar ajralgan, ya'ni insoniy nuqtai nazardan olganda ham hali qilinadigan ishlar ko'pligi aytiladi va kichik biznes investitsiya, sarmoya, kichik biznes, kichik tijorat nuqtai nazardan olganda ham hali juda ko'p narsalar qilish kerak, juda ko'p ishlar qilinishi kerak deb aytishdi tahlilchilar Turkmaniston bilan xususan. Siz loyihangiz mobaynida e'tibor qaratgan yana bir davlat, aytishimiz mumkinki oxirgi davlat bu Tojikiston. Tojikistonning ham o'rni o'ziga xos, boshqalar bilan solishtirganda siyosiy jihatdan nisbatan yopiq, lekin Turkmanistonchalik emas, iqtisodiy jihatdan boshqa davlatlardan orqaroqda. Bu mamlakatni boshqa Markaziy Osiyo davlatlaridan ajratib turadigan xos belgilar qanday? Bilasizmi, Tojikiston bir jihati bor, marhum Karimov davrida O'zbekiston bilan aloqalari eng yomon davlat edi. Viza qo'yilgan, mayn qo'yilgan edi chegaralarda, qancha odam mayib majruh bo'ldi, nobud bo'lganlar bor edi. Lekin hozir bugun O'zbekiston va Tojikiston munosabatlari eng yaxshi sanaladi. Eng yaxshisi. Na tinch zamonda o'ynab, mana nimalar ketyapmiz, pensionerlar, o'rtoqlar, degonalar hammamiz. Pensiya davrini surib ketyapmizda, bir aylanib kelaylik deb. Avvallari ko'p borganmiz. Lekin Buxoroga men ham birinchi marta boryapman. Samarqandga ko'p marta borganmiz. Xudoga ming shukr qilamiz shunday yashab, shunday hayotda yashaganimizga. O'zbekistonda mana juda ham yaxshi bo'ldi. Mening ham ikkita qizim shu yerda yashaydi. Qarindoshlar shu yerda. Kela olmasdi-da avvallari. Rosa qiynalib Toshkentga borib, o'chiratga turib, bolalarimni qiynalib olardi viza olib. U vizada ham yana kelib, bu yoqqa yetgan zamonda yana orqasidan telefon kelardi kuyovi. Milisaxonadan telefon qildi. Ayoling o'tibdi, tez qayt. U nimada ishlaydi-da kombinatda. Shuni qiynalardi. Hozir Xudoga shukr, yaxshi kelib ketyapti. Hammasi farzandlarim kelib ketyapti, nevaralarim kelib ketyapti. Chegarachilar muammosi juda ham yaxshi bo'lgan. Hammalari oq yo'l deb turadi. Tojikistondagi ham O'zbekistondagi onajon deb qabul qiladi. Juda ham mehribon, yaxshi. Avvallar biz aytdik, bu yerga O'zbekistonning yuzini ko'rsatadigan insonlar turish kerak. Nimaga jirkadi qarilarda, nimaga urushadi? O'lib qolayapman balam desa, ana qabriston deyiladi. Shunaqangi qo'pol muomala qilar edi. Yo'q, hozir juda ham yaxshi. Hammasiga rahmat. Buning sababini so'raganimizda ko'pchilik aytadi, Tojikiston uchun O'zbekiston muhim, chunki Tojikistonning tashqi dunyoga yo'llari asosan O'zbekistondan o'tadi. Bir tomonda Xitoy baland tog'lari, ikkinchi tomonda Afg'onistonning juda ovloq hududlari, demak, Badaxshon, Taloqon viloyatlari, shimolda bittagina yo'l bor, Qirg'iziston orqali o'tadigan, u ham uzun yo'l va Qirg'iziston bilan ham munosabatlar har doim yaxshi emas. Ya'ni Tojikistonning, demak, qator yo'llari, temir yo'llari O'zbekiston orqali o'tadi, demak, Dushanbedan O'zbekiston orqali chiqib, aylanib Xo'jandga boradigan, mana shunaqa, demak, shimolga boradigan yo'llari bor. Chunki tog'li hudud Tojikiston va O'zbekiston uchun Tojikistonning muhimligi, demak, Tojikiston suvga boy davlat, O'zbekistonga suv kerak. O'zbekiston va Turkmaniston suv yetishmovchiligiga yuz tutayotgan allaqachon va kelajakda bu ahvoli yanada yomonlashayotgan davlatlardan biri Tojikiston va Qirg'izistonda suv ko'p. Xususan Tojikistonda, demak, Pomir tog'laridan keladigan Amudaryo eng sersuv daryo sanaladi mintaqani. Demak, bu jihatdan olganda O'zbekiston uchun Tojikiston muhim. Va Tojikiston uchun O'zbekiston muhim. Logistics, yo'l, qatnov, transport, naqliyot. O'zbekiston uchun Tojikiston, demak, suv va kelajakda bu nafaqat suv, Qirg'iziston va Tojikistonning suvlari bu kelajakda, demak, barq olinadigan, arzon va toza enerji barq olinadigan manba sanaladi va hozir bu yo'lda Qirg'iziston va Tojikiston qambarotin quryapti. Qirg'iziston Tojikiston rog'un gesini mana ishga tushirdi va buni yanada oxirga yetkazishga intilyapti. Demak, avval O'zbekiston qarshi edi, hozir O'zbekiston hamkorlikda ish olib boryapti, chunki kelajakda O'zbekiston uchun arzon barqi bo'lishi mumkin. Ya'ni shu jihatdan olganda, demak, Tojikistonning ham o'rni kattagina mintaqa uchun. Katta rahmat. Demak, BBC O'zbek xizmatining Markaziy Osiyo davlatlarining o'zaro munosabatlariga bag'ishlangan loyihasining muharrirlaridan biri Rustam Qobil edi. Keling, hozir ana shu lavhalarning ba'zilari bilan tanishib o'tamiz.